Hurmatli yurtdoshlar, agarda siz Rossiyaning Moskva yoki Sankt-Peterburg shahridan O'zbekistonga Toshkentga kelmoqchi bo'lsangiz, mana unda yengil avtomobil hamda sprinterlar sizning xizmatingizda. Bundan tashqari, yuklaringizni yetkazib berish va chegaraga kirdi-chiqdi xizmatlari ham mavjud. Quyidagi raqamlarga murojaat qilsangiz bas. Mana bu. Ha, g'izavot qurgan. O'shanga mo'jallab nima bo'lar ekan deb ko'ryapmiz. Ustas. Ya endi biznes plan bor-da, shu mo'jal bor, bir ko'rib. Hozir sizlar nech bundan ishlaysizlar? Bitta qishga ishlaysizlar-a? Voy, mana u surgini qarang. Mash hozir yurib ishlab turgan surgi. Mashinaga mana uni qo'ysa, kirar ekan, keyin vibratsiya berar ekan-da. Otini bir narsa ham deyishdi. Gapga beradi. Uni relsda keladi. Hop, relsda keladi. Kiranda ko'tarib uni ustiga qo'yib turadi. Voy, g'izavot yaqinda qurilgan edi. Endi birinchi bo'lib mana bunday plit. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Sizlar bilan men Islom Jurayev va siz YouTube'dagi YouTube kanalni tomosha qilmoqdasiz, do'stlar. Mana bugun sizlarga mana shunday zavodda kirib, ichkariga qanday ishlashi, nima bo'lyapti, kim qancha pul topyapti. Yo bo'lmasam, umuman bir aylanib chiqamiz. Marhamat do'stlar. Mana men zavod tikoniga kelib qolibman. Bu yoqlarda g'ish chiqarishyapti, bu yerda bilmas edim. Shunaqa nima deydi? Plita chiqarishar ekan, kolodet. Yana u blok chiqarishar ekan uylarda tagida. Mana apparatlar ishlayapti bo'lsa, mana uni orqasida nari ko'rinib turgan asfalt zavod. Bu yerda asfalt chiqarishadi. Mana g'iz zavod yaqinda qurilgan edi. Endi birinchi bo'lib mana bunday plitalarni mana bu yerda ishlab chiqarishyapti ekan. Shunga qiziqib ko'ramiz. Mana unisini yog'lab, bir sarqitlabman, tayyor qilib qo'yganga o'xshaydi ko'rinishidan. Bu mana bekiga. Mana bunday bo'lib ochilar ekan mana. Yonlarini mana bu narsani qotirib qo'yishar ekanda, keyin ochib mashina qilib bu yerda quyilar ekan. Hop, qoliplari shunday bo'lsa. Hormang. Usta, tuzingmisiz charchamasdan? Qalay ishlar bilan? Ishlayapsizlarmi? Yaxshimi? Hop, bu hozir qayerdan qanday quyiladi? O'nda o'sha yerda TV'da quyiladi. Vibratsiya beriladi. Vibratsiya beriladi. Hop. Vibratsiya beriladi. Vibratsiya berilgandan keyin qarang. Mana armaturalarni qizdirasizlarmi? Birinchi tortiladi. Hop. Cho'zadi 15 santimetr, 10 santimetr cho'zadi. Qizdirib cho'zadimi? Yo'q, qizdirmasdan cho'zadi. Shunday cho'zadimi? Shunday cho'zadi, keyin qizdiradi mana ekan. Ha, qizdiradigan yerdi mana ekan. Ha, manomi? Mana shu qizdiradigan yerdi. Ha. Hatto kelatib bega qizdirib ichiga soladi, tarang bo'ladi. O'shanda tarang bo'ladi. O'sha qizdirib cho'zishini bilardim-da, tortib qoladi o'shanda mahkam. Tortib qoladi, keyin klasonga o'tkazadi, quyuradi. Hozir qarang, birinchi bo'ladi degani, hop, mana kran ko'tarib tushirib beradi, tortib beradi narsalaringni. Hop, mana mishalkami bu? Ha, o'sha mishalka. Semi pemin chiqaradi. Hop, ayda mana mishalka. Mishalka. Birinchi semi mishalka bo'lgandan keyin qayga tushadi? Qaysi qolib ketadi? Mishalka uni o'sha oxiri mana gapga beradi. Uni relsda keladi. Hop, relsda keladi. Kranda ko'tarib uni ustiga qo'yib turadi. Mana ustiga. Hop, buni ustiga quyadi, ozgina shag'aldi. Hop, mana uni usti yopiladimi, yopilmaydimi? Yopilmaydi. Yopilmaydi. Quyilgandan keyin uningga keyin hovuzga tashlanadi. Tashlanadi. Birinchi semin tushgandan keyin hovuzga tashlanadi. Hop, keyinchisi hovuzga tashlashdan maqsad nima? Quritish maqsadi. Bu haligi pechkada bu. Ha, pechka quritish. Quritish. Hop, keyin havoninga qachon kiradim deb teshik teshigini qanday qiladi shunga? Birinchi o'sha armatura tortib qo'ygandan keyin suqiladi o'shani. Hop, betonni chala qotganda suqiladimi? Yo'q, birinchi suqiladi, armaturada tortib. Birinchi armatura, mana uni ichiga armatura tashlaysiz. Ha? Ha, tashlanadi. Hop, armatura tashlaganingizdan keyin onundan kelib seminni quyadi. Keyin eng oxirida semin. Ye, semin quyish oxirida bo'ladi. Oxirida bo'ladi. Planson deydi uni. Hop, planson. O'shani. Uni kirgizib turib, keyin hali qilasiz. Beton tashlaydi. Keyin beton tashlaysizlar. Ha. Undan keyin oxirida sekin chiqazib olasizlar chala qurganda. Shunaqami? Sekin chiqiladi.
Выбираться, а мы его набери, бога, некуда. Сугурлада, печка гапельная, да и печка. А, бу печка, вибрация кайсы? Вибрация, она ша. А, ашина возле вибрация, кина? Ашина вибрация. Аз плителя неч пул боли апты? Білмадым, мен де кулары. Я тахмина, аз масалам, қанчы затылия? Мана 6 метрлі, 9 метр. Я, бізге айтмейдім. Хоп, сіле, қанчы ойлик оласыз на мәшеде? Масалан, сіз нумеш оласыз? Сварки? Сварки. Сварки, га? Қанчы ойлик, масалан, сізге дана бойы берадым, я, үш бойы ма, қанақа күллік бе? Күллік. Күллік. Күм бойы хақ олыша бі келі. Яқшы төлешадым, ахыр плитте қымбат ө, деймен, да? Бұларға яқшы төлейді. Сізге? Менде, мен кейін кәркәстейлі берем, ұшу. А, кәркәстейлі берасыз. Кәркәстейлі мен. А, бұпты күніге, ахыр 100 мін күшәр? Ишке қарар. Күшәді 40 мін. А, яшан, енді дегенім, іші яқшым, ем. Ө, заводты, қызықы, мағазы, ғышыларды ешқар любитель. Мана. Манусы вибрация соқшады. Берлеше вибрация берер екен. Ману нәрсе юрып, машиге мануны қойса, кірер екен, кейін вибрация берер екен де. Атыны бір нәрсеем дейшті. Бетон блок чықарыш. Плита дегенім. Блокларым чықарышы апты екен. Бұяғыда ғыззавод. Ғыззаводтағыларым үштіқліші апты росы. Ғыззаводта неме жан ортағым үшіне әтір оды. Мәшеді үшіне әппен дұтты өкіні көргенімді. Кім бар екен ғыззаводта? Қанчада үшіне әпті екен? 25 сом мұ? Қанча әдірам деді, дауна чықарген ғышыға. О, қам ғышы. Шіреп кішкен ғыш болып шығады, бір сұтқа түргеннен кей. Ағазы бір интервью оламыз, бұрыпты іштеттіңді. Неге? Бітті кабинасыға 10 мін сықса, вай, оо. 220 мін өпші шіліп шығарыш қуады, ашына қайқанды аға? Бір әйленсен. Абоны көмір білен, ең қалышам осан ма. Бұл ағазыр, бұ тарапыдан ғыш шығаретсі, нәрге тарапыдан ғыш пішір орады? Өші қан? Өші пішіріп айланып ішілі өреді, да? От өчім еті. От өчіп қоса балон әпкеп, яқшы қымбат дейді ба резине? Қызы от құрған өші. Өшіңе мөджеліп, нөме болы әрекенді көре әпізді. Өттіңе ұстасы өзі. Ұстасы? Я енді бизнес план бар да, өші мөджелі бар, бір көріп. Асылан, неч бұндан ішілесілер? Бітті ғышке ішілесілер, а? 29 сомдан. 29 сомдан. Неч кеші ішілесілер, асылан? Маша, ғыш тайяр боп бәше, кейінгі жағады. Нечті әлігі ішілесілер? Неч кеші ішілесілер, маша, ғыш тайяр боп бәше, бәше, дәбір? Ағдан чықары беріп, әлігі кеңінші. Я маң айтайлік боп, 29 сомдан. Маша, қар бір тахлеген ғышыңызге бермейді, мәселем айтайлы? Донасыға береді, да? Йо, донасыға береді. Сіз Машаны алып қойғаныңыз 29 сонмасы, Маша ғышты тайяр қығаларыңыз 29 сон береді, оғыр ма? Маша ғышты... Станокты Аллахы. О, мәне, станокты ке Аллахы дам оларды ке? Маша 29 сон біздікі ма, станок башқа. Тері үші башқа. Ha. Bistapka chiqaruvchi boshqa. O tomdagilar pishiruvchilar olaxat, unga olaxat unlar. Yo mana sizlar g'ish chiqaruvchisizlar. Ya'ni g'ish chiqaruvchilar mana stanokda nech kishi ishlaydi? Hozir 13 kishi, 14 kishi stanokda. Bag'da nech kishi tashiysizlar arabada? Hamma shunaqa. Ha, o'pshi 13 kishi. Bitta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta. Ha, ya'ni o'sha 13 kishi ishlaydilar. Sulguchi bilan 8 ta sulgan hisobi. Ha. Bag'da murova 2 tadan, 5 ta murova bo'lsa, shuna ketaveradi. 13 ta. Bir 13-14 kishi mashg'ish tayyor bo'lib kelguncha ishlaysizlar, to'g'rimi? O'shanda 29 so'mdan, masalan, aytaylik, bir kunda 10 mingta chiqarsalaring, 29 so'mdan 290 ming pul bo'lsa, o'shani shunday chachasizlar, shunaqami? Ha, o'shanda 14 kishiga bo'lasizlar. Ha. Bir kunda nechta quyasizlar, aytaylik, ustalar? Ancha quyvorasizlar, nechta chiqarasizlar? 40 mingdan o'tyapti. 40 mingdan o'tyaptimi? O'shanda 40 mingdan o'tsa, oyiga bir 2 million pul chiqadimi? Ha? Deganim, ba'zi shuncha mehnatga yarasha ishchilarga 2 milliondan tegadi. Sotchilar 20 so'mdan.
Qishda o'chirib, pishgan xom g'isht kerak. Xom g'ishtni pechkaga olib kirib terishlar 20 so'mda. 20 so'mda, 25 so'mda bunaqa ular. Ha, ularniki o'shnaqa. 5-6 kishi edi, ikkita murovoy. Ha, ikkita murovoy. Ular endi keyin olib chiqib ham beradimi g'isht teruvchilar? Olib chiqib o'shalar yuklayaptilar lenta bilan. Ha, u lenta boshqa. O'shada, o'sha olib chiqib berishdi, pishgan chiqyapti. Ha, pishgan g'ishtni lentada otib beryapti. Ular 4 kishi, ularki 15 so'mda. Ularki 15 so'mda, ishi olsam bo'lsa 15 so'm, ha. Ishi 15 so'mdan. Tomdag'larga endi bilmadim qanchaga. Ular sutka bo'yi bezor turib yoqatdi. Qabaq ularga qishqa narx qo'yganda ularga ham. Ha, ularga ham qishsoniga qo'yganmi? Erib ketganiga to'lamaydi. Hozir xom qish qancha bo'lyapti? Xom qish bilmaymi? Yo, qancha sotishyapti? 200 so'm bo'lsa kerak. 200 so'm. O'shanda 200 yetta bo'lsa bilmaymi, hozir ko'payib qoldi hozir. Hozir arzonroq, o'sha 130 so'mni, qancha 100? 70 so'm mana shunaqa olyapti. Yo'q, bir qizni otib ko'rsatyapsan. Ha, qizni otdi. O'zimiz qizni otib olgan shu. Ha. Yo, pishgani qancha sotyapti hozir? Pishgani bilmayman. Yo, taxminlamasam 10 so'mga adashsangiz ham. Men chamalab ko'rgan. 550 mi ekan? 550? 500 mi? Ha, mayli, hozir bir otto biladigandan so'rang. U bilmayman qachon. 600, 650. Ha, 550 mashinaqa bormi? Lenta zo'r ekanda. 80 deb eshitganman. Lenta tashlab beraverar ekanda. Ichkari issiq. Voy, voy. Nuslar. Erib ketibdi, mayda o't kuchayib ketgan joylar. Narigi tarafdan qilishyapti, mayda ko'rinadimi desa. Bu yog'ga terib kelishyapti tog'dan xom g'ishtdan. Teshiklardan tepadan ko'mir tashlab turishadi. Xullas do'stlar, pishgan g'isht 550 dan 600 so'mgacha atrofida bo'lyapti ekan. Xom g'ishtimiz 180 so'm atrofida bo'lyapti ekan. Ya'ni 10 so'm, 5 so'm og'ib-og'ida bo'lishi mumkin. O'sha zavodlar ishlab chiqarib, arzon qimmat sotishga qarab, ular ham arzon qimmat sotar ekan. Ya'ni ko'paygan paytida, sezon paytida, ya'ni g'isht ko'p paytida narxlar sal tushishi mumkin ekan. Voy, mana bu surgini qarang. Mana shu hozir yurib ishlab turgan surgi. Bilmayman buni. Nomi qanaqa bo'ladi? Kuzovlari ham u boshqa mashinanikini qo'yib qo'ygan bilmayman. Yo, o'zinikimi? Har qalay, ishlayapti mana shu. Zanjirli tank deymizmi, traktor deymizmi, yurar ekan. Bularni rasxodi qanaqa bo'lar ekan bu? Vo, mana. Ana texnika sizga qoyil. U kuchi ham kuchli bir moshina, mana turpoqqa botib qolmasligi uchun g'ildiragmasda bu zanjir. Yurar ekan shu. O, bir bola voltlarimiz ham shpris ekan. Bu yerda moslama chiqib, elanib, mana yerga o'tib, bu yerdan suv tushib. Operator.